biz qushcha bilan qirolga unga ikkita masalani ishlab berganimizdan so'ng maslahatchining biroz jahli chiqdi chunki saroyda eng aqlli aslida u edi o'zining fikricha lekin qarasaki ba'zi masalalarda ba'zi sohalarda undan ham aqlliroqlar bor ekan shunda maslahatchi jahl ustida qirolga aytdiki qani bularga mevalarning narxi haqidagi masalani topishmoqni berib ko'ringchi qani ishlay olisharmikin bu qushchamalon mana bu yigit dedi ya'ni biz haqimizda aytdi shunda qirol ha haqiqatdan ham bizni ko'p o'ylantiradigan savol bor mevalarning narxlarini bilmay qolamiz shuning uchun mevalarning narxini bizga aniqlab berasan dedi so'ngra biz yana aytdik qirolga va uning maslahatchisiga yaxshi unda ma'lumotlarni aytsangiz ya'ni qancha narxda sotganingizni ikkita yoki uchta safarda qanday narxlarda bo'lganini aytsangiz shunga ko'ra biz misolni ishlashga harakat qilamiz va siz so'rayotgan mevalarning narxini aniqlab berishga harakat qilamiz dedik shunda maslahatchi gap boshladi bir safar biz bozorga ikki qop mana ikki qop keling shuni ikkita qop deylik mana ikkita qop olma olib bordik va bitta qopda banan olib bordik va sotganimizda umumiy hisobda 3 dollar foyda qildik yoki 3 dollarga sotdik mana shularning hammasini so'ngra keyingi safar ya'ni boshqa safar bozorga biz 6 ta qop 6 ta qop olma olib bordik va uchta qop banan olib bordik va ularni sotganimizda jami o'n besh dollar pul ishladik ya'ni o'n besh dollarga sotdik mana shularning hammasini qani aytchi ey bola olma bilan bananning narxi necha pulga tushadi har bir qopi shuni bizga aniqlab ber dedi maslahatchi menga qarab shunda aytdikki biz avval ma'lum bir belgilashlar kiritib olishimiz kerak dedik demak qanday qilib belgilashlarni amalga oshirgan edik x bilan biz bir qop olmaning narxini belgilaymiz demak x bu bir qop yoki mana bitta qop olma ning narxi y bilan esa y bilan esa bitta qop bananning narxi bananning narxi ana endi berilgan ma'lumotlardan foydalanib biz ikkita tenglama tuzib olamiz mana birinchi ma'lumot ikki qop olma bilan bir qop bananning narxi uch dollar ekan demak mana bunday ko'rinishda işte, yozishimiz mumkin ikki x plyus ygr barobar uchga demak bir qop olmaning narxini 2 ga ko'paytirsak 2 qop olmaning narxi kelib chiqadi unga bir qop bananning narxini qo'shamiz 3 dollar pul bo'ladi so'ngra ikkinchi ma'lumotdan foydalanamiz endi mana u ikkinchi ma'lumot 6 ta qop olma va 3 ta qop banan demak 6 ko'paytirilgan x mana bunday qilamiz 6 ko'paytirilgan x bu olmaning narxi bir qop olmaning narxi oltiga ko'paytirsak olti qop olmaning narxi bo'ladi unga qo'shamiz uch yrikni y bu yerda bir qop bananning narxi edi endi uch qop bananning narxi bo'ldi va jami mana shular o'n besh dollarga tushdi endi bizda ikkita tenglama bor biz mana shu ikkita tenglamadan sistema hosil qilamiz va xohlasak noma'lumni yo'qotish usuli bilan xohlasak o'rniga qo'yish usuli bilan xohlasak grafik usulda ham ishlashimiz yechim topishimiz mumkin bo'ladi biz hozir mana bu tenglamani barcha hadlarini ikkiga ko'paytirib mana bu tenglamaning ostiga yozamiz yo'q uchga ko'paytiramiz to'g'rirog'i mana ko'paytirilgan minus uch bo'lsin shu uchga ko'paytirganimizda ishoralar bir xil bo'ladi minus uchga ko'paytirsak mana bu yerda minus olti x hosil bo'ladi va bu tenglama bilan qo'shganimizda mana bu 6x bilan qisqarib ketadi shunda demak har bir hadini minus ga ko'paytirib chiqamiz 2x ni minus ga -ge ko'paytirganimizda minus olti x hosil bo'ladi y ni minus ga -ge ko'paytirganimizda minus uch yik hosil bo'ladi teng 3 ni Ten, minus ga -ge ko'paytirganimizda minus to'qqiz hosil bo'ladi endi biz mana shu ikkita tenglamalarni qo'shib yuborishimiz mumkin hatma had, -had qo'shib chiqamiz 6 x minus olti x bular o'zaro qisqarib ketadi 0 bo'ladi 3 y minus uch y ular ham qisqarib ketadi demak tenglikning chap tarafida hech narsa qolmadi tenglikning chap tarafida 0 qoldi teng 15 ga minus ni qo'shganimizda 6 hosil bo'lib qoldi bu bo'lishi mumkin emas ya'ni 6 0 ga teng emas bu holatda yoki tenglamalar sistemasini biz xato ishlagan bo'lamiz yoki berilgan ma'lumotlar noto'g'ri bo'ladi shu holda men qushchaga qaradim qushcha aytdiki ishlagan narsangni grafik usulda ham ifodalab ko'rchi dedi ya'ni podshohga aytdi aslida podshohning quloqiga pichirladi podshoh esa uni menga xuddiki tarjima qilib berdi yaxshi dedim demak men hozir tenglamalar sistemasidan foydalanib mana bu ikkita tenglamadan foydalanib grafik chizaman birinchi tenglamadan igkni alohida ajratib oladigan bo'lsak y, y barobar bu minus ikki ik plyus uchga teng bo'ladi ya'ni tenglikning har ikkala tarafidan biz ikki xlarni ayirib tashladik xuddi shunday ikkinchi tenglamani ham yozib olamiz mana bu yerda hozir y barobar bo'ladi y barobar har bir hadini 3 ga bo'lib chiqqanimizda 2 x 5 hosil bo'ladi va endi koordinatalar o'qini chizib olamiz x va y o'qlarini chizib olmoqchimiz ya'ni mana bu y o'qi mana bu x o'qi mana y, mana x. va beshta bo'lim ajratib olaman eng ko'pi bilan beshta kerak bo'ladi bir ikki uch to'rt besh nima uchun kerak bular har ikkala chiziqli funksiyaning y o'qini kesib o'tish nuqtalari ma'lum mana bittasi uchda ikkinchisi 5 nuqtada kesib o'tadi mana buni ko'rsak Y o'qini 3 nuqtada kesib o'tadi va burchak koeffitsienti minus ikkiga teng bu degani x o'qi bo'ylab o'ng tarafga bir birlik surilganimizda y o'qi bo'ylab pastga 2 birlik tushishimiz kerak bo'ladi ana shu ma'lumotdan foydalanib biz birinchi tenglamaning grafigini chizishimiz mumkin mana burchak koeffitsienti ham bor -2 ga teng biroz mana bundayroq bo'lishi kerak mana bunday endi ikkinchisiga qaraymiz ikkinchi tenglamada ham ozod son plyus besh demak uning ham y o'g'ini kesib o'tish nuqtasi ma'lum u beshga teng ekan mana 5 nuqtani kesib o'tadi mana bu nuqtani va uning ham burchak koeffitsiyenti minus ikkiga teng bu degani xuddi mana bu kabi x o'qi bo'ylab bir birlik o'ng tarafga surilganimizda Y o'qi bo'ylab pastga ikki birlik tushamiz burchaklari bir xil ekan yoki og'ishlari bir xil ekan desak ham bo'ladi x o'qi bilan hosil qilgan burchaklarini nazarda tutdim biroz biroz mana bundayroq chizsak chiroyliroq bo'ladi bu ikkita chiziqli funksiyaning grafiklari parallel bo'lgani nimani bildiradi ularning yechimi yo'qligini bildiradi ya'ni tenglamalar sistemasi yechimga ega emas ekan biz yana bir bor amin bo'ldik mana bu nol teng olti noto'g'ri ifodadan keyin biz tekshirib ko'rganimizda haqiqatdan ham birinchi tenglama hamda ikkinchi tenglama bilan ifodalangan chiziqli funksiyalarning grafiklari kesishmas ekan demak bu yechimga ega emas ekan deymiz maslahatchiga qarab aytdik bu tenglama tenglamalar sistemasi yechimga ega emas men noto'g'ri ishlamadim men to'g'ri ishladim deb aytdim maslahatchiga yoki siz ma'lumotlarni noto'g'ri berdingiz adashib ketib yoki siz bizni aldadingiz umuman noto'g'ri to'g'ri kelmaydigan ma'lumotlarni bizga berdingiz maslahatchini to'g'ri tushunaman chunki aslida u eng aqllisi edida boya aytib o'tganimizdek qirolning oldida endi u bizni xuddiki burchakka taqab qo'ymoqchi bo'ldi bu misolni ishlay olmadi deb qirolga aytmoqchi edi yo'q biz to'g'ri ishladik haqiqatdan ham yechimga ega bo'lmagan ma'lumotlar ekan